Assalomu alaykum. Xabar elibot o'tgan oyni, ya'ni bu oyni boshida 25 ming dollar hushyotga robot savdosini, ya'ni biza o'rgatgan bir strategiyamizni, ya'ni Ezda Sanjar Action strategiyamizni robotik savdo, algoritmik savdosini qo'yib, bitta realni shot qo'yib, hammaga havola qilganmiz. Ya'ni logini, paroli Instagramda va YouTube'da kommentariyasida qo'yilgan edi va sizlar buni kuzatyapsizlar. Va Allohning irodasi bilan men xursand bo'ldimki, bozor bu strategiya trendli strategiya bo'lgani uchun va oyni boshida bozor flat holatida bo'lgani uchun biroz stop loss ushladi va bu aksida yaxshilikka bo'ldi, sabab o'zimni olganda bu strategiyani qo'yishimdan maqsad sizlarga ochiq dostupda kuzatishlarni ko'rishlarga maqsad, sizlar qonun qoida bilan ishlasa va bozor sizga qarshi bo'lsa balansni yo'qotishlar bo'lmasligi, ozgina ziyon bo'lsa ham keyin tiklash imkoniyati borligini ko'rsatish va qonun qoida bilan ishlaganda bu sohada mo'tadil sekin-sekin pul topsa bo'ladi, yo'qotgan hollarda qisqa muddatga yo'qotib keyin tiklasa bo'ladi degan narsani ko'rsatish edi aslida maqsad. Va bu birinchi 2 haftadagi negativ natijalar buni ham isbotini ko'rsatib beradi. Ya'ni ba'zi bir kommentariyada yozishdi bolalar, yoki bu kechda sliv bo'lib ketadi-yu depozit deb. Agar risk menejmentga amal qilsa, sliv bo'lishi juda qiyin depozitni. Qonun qoidalariga qarab ishlasangiz, sliv bo'lishi juda qiyin depozitni. Afsuski, hozir juda ko'p o'quv markazlari ochilib ketyapti. Har xil nima deydi, brokerlar o'sha yomon, bizda masalan kursimizda qilmagan, bu bunaqa savdo qilmagin deb o'rgatgan strategiyamiz ham bor edi. Ya'ni strategiyani mohiyatini tushuntiramiz. Oxiri voyliga, ya'ni bu mashinik brokerlar tomonidan pulingizni slivat qilish uchun yo'naltirilgan strategiyalar ham bor. Afsuski, bu strategiyani ko'pchilik o'quv markazlari o'rgatyapti. Bunga misol o'sha Instagramda reklamasida ko'ryapmiz, o'quvchilar natijasi degan va natijasidan ko'rinib turibdiki, ular shu biza o'zimizning kursimizda umuman bu strategiyani qilmagan degan strategiyalarni o'rgatishyapti. U strategiyalar esa vaqtinchalik daromad ko'rsatib, keyin butun balansni yo'qolishiga olib kelgan strategiyalar. Shuning uchun bu biza bu shotni qo'yishimizdan maqsad mana aslida qonun qoida bilan ishlash shunaqa bo'ladi. Ya'ni mana ahamiyat bergan bo'lsa-da, o'sha 25 ming dollarlik shotda ziyonimizga, o'rtacha ziyonimizga, eng katta ziyonimizga o'rtacha 250 dollar atrofida bo'ladi. Ya'ni bu balansning 1% bizga butun sdelkamizga, bitta sdelkamizga balansning 1%ga maksimum risk qo'yamiz. Va agar daromad bo'lganda undan kattaroq bo'ladi. Agar bozor sharoiti o'zgarayotganda ko'rasizlar, 0 bilan yoki kichkina ziyon bilan chiqib ketilyapti. Ya'ni stop lossga bormasdan kichkina ziyon bilan ham chiqib ketilyapti. Boshqa o'sha buy sdelkadan agar bozor sharoiti o'zgarganini ko'rsa, sellga yoki sell sdelkadan bozor sharoiti o'zgarganini ko'rsa, buyga o'tayotgan holatlar ko'rasizlar. O'sha holatlarda masalan kichkinagina ziyon yoki kichkina foyda bilan yopilyapti. Umuman olganda esa foydasi o'sha ziyon 250 dollar bo'ldimi, foydasi undan katta bo'layotganini o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'ryapsizlar. Undan tashqari, agar bu strategiyani kuzatayotgan bolalar bo'lsa, yana ahamiyat bergan, yana bitta narsasiki, ahamiyat bersanglar, bu strategiyada bu o'zgarishlar, yangi zilkalar, zilkalarni yop, stop lossini surishlar, o'zgartirishlar faqat har 4 soatlik svichada bo'ladi. Ya'ni har 4 soatda Toshkent vaqti bilan 9:00 da, Toshkent vaqti bilan soat 1:00 da kunduz kuni, Toshkent vaqti bilan soat 5:00 da, Toshkent vaqti bilan kechqurun 9:00 da, Toshkent vaqti bilan kechasi 1:00 da va Toshkent vaqti bilan ertalab nahorgi 5:00 da faqat o'zgarishlar ro'y beryapti. Har 4 soatda tahlil qilinyapti va o'sha tahlilga asosan biron bir savdoga kirilyapti, bitimga kirilyapti yoki bitimdan chiqish yo'lini qilinyapti. Bundan nima bizga maqsadimiz nima edi? Bu sohani to'g'ri yondashishgan odam pul topadi. Birinchidan, bu sohada to'g'ri yondash uchun avvalambor to'g'ri hajmda kirish kerak. To'g'ri pul bilan kirish kerak.
Yani mana kurasını şu etkenimizde 25 bin dolarga biz ana ziyanımız 250 dolarını taşkil kaldı. Bu ise bir faiz atıge. Doğru düşünüyorum. Bir faiz atıge ve buna kadar halette balansını yok kılış uçan 100 de ketme ket hata kıyan takdirde yine siz balansını yok edersiniz. Çizim mümkün. Plus kartta diye şey şuna koyarsın. Yok. Aslında da 1000 dolar bilenem 10 dolar ziyan kalıp hut şuna anan şuna sağda kısa bolar. Muhammed ziyan iz kiçkine basın, fayda ziyanın katta basın. Bundan taşkar mene bu stratejimizin kuzat vatken adam kursun ki bu sahaya yatu alıp yetteleplen kiçkiçen tikili oturuşam şart emez. Siz Bramber stratejinde olgan siz, ben de mesela hut şu bizi olgat vatken izle sancar action stratejisi de gemi boda şilesiz. Her tol saatte 5-10 minut. Cemen bir günde bir saatçi vaktiz yeter. Yani siz asasi işinizi toxtatmayız. Asosiy tirikchiligingizni to'xtatmaysiz, buni qo'shimcha investitsiya imkoniyati, qo'shimcha daromad imkoniyati sifatida qarasangiz va to'g'ri yo'lda siz pul topasiz. Yana qaytarib o'tmoqman, mana ko'pgina o'quv markazlari ochilib, bu sohani o'rgatish ko'payib ketyapti, hozir o'rgatuvchilik ko'payib ketyapti va o'quvchilar natijasini qo'yishyapti. Va natijani qarasangiz, o'sha aytganimdek oxiri voy butun balansni yo'qotadigan strategiyalarni o'rgatishayotgani va shu sohada shunaqa ishlashayotganini ko'ryapman. Masalan, oddiy misol, kechagina bitta o'quv markazining otini aytmayman, natijani qo'yishibdi. 1000 dollarga 500 dollar topgan natijani qo'yishibdi. 1000 dollar investitsiya qilib, bir haftada 500 dollar topgan natijani qo'yishibdi. Va hajmlarni qarasam, 1000 dollar pul bilan masalan kirganda 90 barobar. Ya'ni 90 ming dollarlik, 100 ming dollarlik sdelkalarga kirishgan bitta sdelkani o'zida hamyon sifatida. Ziyonini endi ko'rmadim, chunki unda natijasi yopilgan natija ko'rsatilgan. Lekin oddiy misol tillada 1800 dan olib 1800 bir simdan sotishgan, 1 dollardan sotishgan. Ya'ni 1 dollar yurishiga ishlashyapti. Bu scalping deyiladi. Scalping strategiyasi oxiri voy. Scalping strategiyasida siz katta topaman deb o'ylaysiz aslida, lekin bozor sharoiti teskariga ketib qolsa, ya'ni tasavvur qiling, o'sha 1 dollar yurganda o'sha odamlar balansini 4-5 foizini ishlashyapti. Lekin bir yangilik chiqib, tilla bir soniyada 10-15 dollarga tushadigan holatlar bo'lgan. Tasavvur qiling, siz ochganingizdan keyin bir soniyada o'sha 10-15 dollarga tushib ketsa, siz demak balansingizni 50-60-70 foizini bir soniyada yo'qotasiz. Va shuni oqibatida butun balansni yo'q bo'lishiga olib kelasiz. Bizda o'sha namoyish qilayotgan shortda esa ahamiyat bering. Qanaqa kuchli yangiliklarda ham ziyonimizni o'sha aytganimdek bitta savdoga ziyonimiz 250 dollar. Bu tradingning qonun qoidasi. Trading qonun qoidasiga amal qilgan odam pul topadi. Amal qilmagan odam pul topmaydi. Va keyin yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Agar siz haftasiga shunaqa 1000 dollarga 500 dollar topish realni bo'lganda, bu degani oyiga 200% degani. Bu degani 1000 dollar bilan 5 oyda, 6 oyda millioner bo'lib ketsa bo'ladi. Lekin siz o'ylaysizmi, agar o'sha odam shunaqa natijaga qilolsa, ya'ni sizlarga shu narsani o'rgatib va siz shunaqa natija abadiy deb o'ylasangiz, bu degani 1000 dollar bilan 5-6 oy ichida siz millioner bo'la olasiz. Kapitalizatsiya hisobiga. Agar bunaqa natija real bo'lsa, hozir millionerlar O'zbekistonning o'zida dunyo bo'yicha shu sohada juda tez ko'payib ketgan bo'lardi. Bu hammasi vaqtinchalik. Ko'p shunaqa ustozlar mashinik brokerlar bilan kelishib qo'ygan holda sizlarni o'quv jarayoni paytida shunaqa katta risk qilsangiz ham pulingizni yo'qotmasligiga ko'maklashishadi. Ya'ni margin call ishlatmaydi. Juda katta plichola beradi, lekin afsuski keyin ertaga real hayotga qaytganingizda, eyforiyadan tushib real hayotga qaytganingizda siz pulingizni yo'qotib qo'yishingizga to'g'ri keladi. Yo'qotishingiz aniq bo'ladi. Bunaqa strategiyada ishlasangiz. O'shanga yana qaytarib o'taman. Bu soha yaxshi soha. Eplasiz. Bu soha zo'r soha, o'rgansiz. Buni albatta birinchidan o'rganish kerak, o'qish kerak, ustoz ko'rish kerak. Va albatta to'g'ri ustoz ko'rish kerak. Afsuski, bilmayman, bizda masalan oddiy misol ingliz tilida o'quv markaz ochsangiz ham
ingliz tili mutaxassisligini o'sha o'quv markazi ochayotganda o'qituvchilarni mutaxassisligini tekshirib kelgan litsenziya beriladi. Bilmayman, tradingda hech kim tekshirmayaptimi, o'quv markazlar ko'payib ketyapti va ko'pchilik o'sha ustozlarni hech qanaqa bu sohada malakasi borligi haqida hech qanaqa guvohnomasi ham yo'q, tajribasi ham yo'q. Faqat o'zligiga qattiq o'rganib, ya'ni o'rganganda ham to'g'ri ishlashni emas, o'sha tavakkalchilikka asosan ishlashni, bir omadi kelib o'xshab qolgan sdelkalarni ko'rsatib yoki o'ziga shunga ishonib qo'yib, boshqalarga ham shuni o'rgatishga harakat qilyapti. Lekin afsuski, shunaqa strategiyani o'rgangan kelgan o'quvchilar real hayotda juda katta pulni yo'qotib, muammolarga duch kelishyapti. Chunki bilasizlar, meni YouTube kanalimda shunaqa muammo, yomon brokerlar haqida mavzularim bor. Menga ko'pchiligi murojaat qilyapti va ko'pchiligi afsuski shunaqa noto'g'ri strategiyani orqasidan o'zligiga juda katta muammolarga olib tushyapti, ya'ni muammoga tushib qolyapti. O'shanga yana qaytarib o'tolman. Bu soha yaxshi soha, faqat to'g'ri o'rganinglar. Bu soha yaxshi soha, to'g'ri yondashuvda savdo qilinglar. Tavakkalchilikka asoslangan emas, bilimga asosan risk managementga rioya qilib, money managementga, time managementga rioya qilib, ya'ni kerakli vaqtda savdo qilish kerak, to'g'ri pullar bilan savdo qilish kerak, har bitta riskingizni hisob-kitobini qilishingiz kerak va to'g'ri vaqtda, ya'ni signal bo'lmasa, ya'ni aniq bir kirish, aniq bir tahlilingiz bo'lmasa, bekorga kirish ham kerak emas. Shunga o'sha real shotimni yana kuzatib boringlar, yilning oxirigacha qo'yaman deganman va hozirgi kunda ziyon bo'lishiga qaramasdan, men sizlarga aytaman, to'g'ri strategiyada ishlasangiz, ma'lum bir muddat ziyonga kirsangiz ham, keyin tiklanadi va daromadga chiqasiz. Va buni isbotini siz o'sha real 25 ming dollar qo'ygan shotimda siz ko'rib tomosha qilsangiz bo'ladi. Yana qaytarib o'taman, lekin hozir kichkina ziyonda. Ammo aytganimdek, to'g'ri risk management qilsangiz, ziyoningiz juda katta bo'lib ketmaydi va keyingi sdelkalaringiz orqali bu ziyonni tiklashga imkon bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.